Tashqariga фасадный zinapoyamizni, zinapoyamizni ko'rishinglar mumkin. Inshaalloh, hozir zinapoyamiz haqida sizlarga qisqacha video обзор, ya'ni ma'lumot berishga, tushuncha berishga harakat qilib o'tamiz. Bu yerda tashqarini фасадный zinapoya, bu yoqqa zalga kirishga и bu yog'i tashqi навес ga chiqishga ikki tomonga qilib yuborilgan. Ho'p, zinapoyamizni размер lari bilan bir chekkadan, inshaalloh, qani tushuntirib o'tamiz, albatta, Allohni izni bilan. Zinapoyamizni balandligi 15 santimetrdan tushgan, ko'rishinglar mumkin. Ступенька mizni balandligi 15 santimetr, oyoq qo'yadiganimiz esa 30 santimetrdan bo'lgan. Bu yerda birinchi ступенька ni dumaloq qilib chiqazib yuborganmiz. Zinapoyamiz tagi ham zigzagli, ya'ni zinapoya зеркальный ko'rinish, ya'ni oyna ko'rinish desa ham bo'ladi, zigzag desa ham bo'ladi. Ko'pchilik har xil nom bilan nomlaydi buni, biza esa ustalar zigzag deymiz, zigzag zina deb aytiladi. Ho'p, zinapoyamizni ko'rib turishinglar mumkin. Ichkaridan bu yerda to'sganmiz, sababi ichkari тёплый пол bo'ladi. Тёплый пол bo'lishini hisobiga olib turib, zinapoyamizni 8 santimetr, 7 santimetr baland qo'yiladi hamma joyda. Ko'p ustalar shunday qilib qilib ketadi, sababi ertaga mana bu hovliga, uy ichiga стяжка qo'yilganda, тёплый пол bo'lganda, mana bu zinapoyani usti bilan bir xilda bo'lib ketishi uchun. Agar buni pastroq qilib qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, ertaga тёплый пол bo'ladigan bo'lsa, uy ichi baland bo'ladi, zina eshikni ochganda oyoq qo'yadigani 5 santimetr past bo'lib, chiroyli ko'rinmaydi. Ho'p, mandan ko'pchilik telefon qilib, zinapoyani размер ini qanday qilib oladi deydi. Misol uchun, shu bu yog'ini kaltaroq emas, uzunroq joyda hisoblaylik. Zinapoyamizni eshikni oldidan, misol uchun, 15, 20, har kim joyi размер iga qarab turib tashlashi mumkin. Bu yog'ini esa, misol uchun, u yog'ini ham xuddi shunaqa imkoniyatingizga qarab zinapoyani размер ini, площадка ni размер ini qoldiraverasiz. Keyin bizdan ketadigan narsa, ho'p, joyimizni balandligini o'lchaymiz. Joyimizni balandligini o'lchaymiz. Misol uchun, 1,5 metr bo'ladigan bo'lsa, 1,5 metr joyga 10 ta ступенька tushadi. Sababi balandligi 15 santimetrdan bo'ladi. Ho'p, uni qanday qilib o'lchaymiz? Keyin, hop, 10 ta ступенька miz 30 santimetrdan bo'lganda, 3 metr joyga bo'ladi. Bitta zinapoya qaytishini hisobiga 2,70 ga to'xtaydi. Tashlaysizlar eshikni oldidan 10 santimetr yoki 15 santimetr yoki 20 santimetr, o'sha kerakli размер i tashlaysizlar. Undan o'sha nolni olib olganingizdan keyin o'sha yerdan boshlaysizlar. 15 pastga tushadi, to'g'riga 30 santimetr yuradi, yana pastga tushadi, yana to'g'riga yuradi. Ana shunday qilib chizib tushib ketaverasizlar. Keyingisini tag tomoni ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Mana bir, ikki yarimta deydi buni. Xuddi shunday qilib tagini qochib olasizlar. Ya'ni uchinchi zinapoyani o'rtasiga to'g'ri keladi. Площадь mana birinchi подушка si qancha kengroq bo'lsa, zinapoya shuncha baquvvatroq bo'ladi, mustahkamroq bo'ladi. Shuni tashalgandan keyin buni ham xuddi shunaqa размер da 15 santimetr qalinligini olasizlar. Bu yog'ini ham 15 olsanglar, o'zi avtomatik zinapoyani размер i зеркальный ko'rinishi chiqib keladi. Размер i chiqib keladi. Shunda qiynalmasligini mumkin. Albatta, haligi unaqa gapga o'ta usta inson emasmiz. Inshaalloh, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz sizlarga ma'lumot berib, tushuncha berish uchun. Bu video kimgadir manfaatli bo'lsa, juda xursand bo'lamiz. Manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta. Ko'rishinglar mumkin. Ahmadjon. Ko'rishinglar mumkin. Zinapoyamizni yon qismi tekis bo'lgan. Buni овальный qilib qilsa ham bo'ladi, mana bunaqasiga овальный qilib qilsa ham bo'ladi. Biz bu yerda to'g'ri qilib qo'yganmiz. E'tiboringiz uchun hammaga kattakon rahmat. Bu videomiz kimgadir foydali bo'lganidan juda ham xursandmiz. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol yoki shunga o'xshash beton zina xizmat заказ laringlar bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Inshaalloh, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Beayb Parvardigor, beayb. Hammani ham o'ziga yarasha xatosi bor. Mana ko'rib turibsizlar. Bularda bo'lamaydi. Ba'zi birlarda mana bunaqa beton tushib, tushmay qoladigan joylari bor. Buni esa hech qanaqa ziyon joyida yoki boshqa joyda. Man misol uchun, Ko'p o'zim haligi anaqa qilib yubormayman. 10 yillik tajribamizdan kelib chiqqan narsada bu narsa hali biron bir joyda отказ berganini ko'rmaganmiz yoki трещина berib sinib ketganini ko'rmaganmiz. Buni oddiy раствор bilan замазка qilib qo'ysa ham bo'ladi или кафельный клей bilan замазка qilib qo'ysa ham bo'ladi yoki kafel uritganda kafel ichi usti o'zi замазка qilib ham ketaveradi. Buni hech qanaqa страшный muammoli joyi yo'q. Ko'p joylarda betonimizni стяжка mizni площадка larimizga quyganimizdan keyin ustiga трещина tushib qoladi, трещина tushib qoladi ko'p joyda. Трещина miz, misol uchun, 2 qarich yoki yarim metr joyga tushadi. Buni sababini biz ham bilmaymiz. Chuqurligi shu 1 santimetr, 1,5 santimetr bo'ladi. Hech qachon mana shu 1 santimetr, 1,5 santimetr, mana shu yarim metr joyimizga трещина tushib qolishi mumkin. Buni hech qanaqa ziyoni bu yo'q deyarli. Man hali ko'rmaganman buni ziyonini hech qachon. Mana bu tagigacha o'tib yorilib ketmaydi. Albatta, avvalo biz insonmiz, qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz chiroyli qilib berishiga. Bizaga ham qo'pol qilib gapirganda zararli emas. Misol uchun, sizlarni ikki marta расход ga tushirib yoki o'zimizni yonimizdan boshqattalab zinapoyani qilish uchun hozir mana shu zinapoya sinib yo nimadir bo'ladigan bo'lsa, bu ustamizni bizani bo'ynimizda bo'ladi. Boshqattalab buzib, materiallarni olib kelib yonimizdan qilib berishimiz kerak bo'ladi. Shuni hisobiga hali man ko'rmaganman. Ko'p joyda, ba'zi bir joylarda площадка qo'yganimizda tushib qolgan. Uy egalari so'rashadi: "Aka, buni ziyoni bo'lmagan", deyman. Mana hozir 5 yil, 6 yil oldin qo'ygan joylarimizda uy egalari ham muammo qilib o'sha paytda so'rashganda: "Aka, mabodo zinapoyasi tushib ketsa, biza o'sha qandoq договор qilgan bo'lsa, o'shani to'lab beramiz", deyilgan. Hozirgacha mana biror marta telefon qilib: "Abdulloh, keling bu yoqqa", deb aytishmagan.